sog'inib. Shu kunlarda bahorga zorman. Navjuvonlik o'ti tanda yo'q. Kuz singar zafar ruxsorman. Mevalar ham shoxlardan uzuq. Shu kunlarda bahorga zorman. Tan xastalik ezadi ruhim. Tanho emas qatorda borman, yana neni izlaydi suqim. Shu kunlarda bahorga zorman. Shaffof yorqin kuytilar ko'ngil. Yaxshiyamki qalamga yorman. So'zlab turar bor dilimni ul. Shu kunlarda bahorga zorman. O'z bahorim kabi bemisol. Bahor qaytmas yonuvchi qorman. Yonuna qo'l butagan hol. Shu kunlarda bahorga zorman. Shoir bo'lishini hech xolim istmadim. Bu nihoyatda og'ir qismat. Lekin nihoyatda katta baxt. Men shoir edim. She'r yozib yurardim. Lekin hammasi haligacha muhabbat haqida. Yuragingiz kuyib yotmagandan keyin undan cho'g' ham odish ham chiqmaydi. She'rda, she'rning har bir satrida, har bir so'zida harorat. O't olov yurish kerak. O'shandagina mening qalbimdan tug'ilgan she'r siz yuragingizga borib tushadi. Shuning uchun bu hamtolimjonni yo'qotish meni uchun qo'limga qalamni mahkam berdiki, sen ikki shoir uchun ishlaysan. Mana sani qo'lingda ikkita qalam. Shu ikki qalamni tebrataver. Va men tebrataveraman, tebrataveraman. Yozaveraman, hech gapim tamom bo'lmaydi qaynoqlar. Chunki u dard hech tamom bo'lmaydi bunda. Bahor keldi seni so'roqlab. Salqin saharlarda bodom gulida. Binafsha labida yerlarda bahor. Qushlarning parvozi, yillarning nozi. Baxman vodiylarda, qirlarda bahor. Qancha sevar eding bag'rim bahorni. O'rik gullarining eding maftuni. Har uyg'ongan kurtak hayot bergan kabi ko'zlaringga surtib uparding uni. Mana qimmatligim yana bahor kelib. Seni izlab yurdi, kezdi sarsari. Qishning yoqasidan tutib so'radi. Seni ul ham yosh to'kdi-yu, chekildi nari. Seni izlar ekan bo'lib shabboda, sen yurgan bog'larni qidirib chiqdi. Yozib ko'rsatay deb husn ko'rkini, yashil qirg'oqlarni qidirib chiqdi. Topmay sabri tugab bo'ron bo'ldi-yu. Jarliklarga olib ketdi boshini. Farhod tog'laridan daraging izlab soylariga qulatdi tog'ning toshini. So'ngra jilo bo'lib kirdi yotog'imga. Hulkar va omonning o'pdi yuzidan. Singib yosh kuydirgan zafar yonog'imga sekin xabar berdi menga o'zidan. Lekin yotog'imdan seni topa olmay bir nuqtada qoldi uzoq tikilib. Yana yil bo'ldi-yu kezib sarsari. Mendan so'ray ketdi qalbimni talab. Qani men kelganda kulib qarshilab, qo'shig'i majlanib bir daryo oqqan. Baxtim bormi deya yakkash so'roqlab, meni she'rga o'rab, suqlanib boqqan. O'rik gullariga to'nmaydi nega? Yilda xirpiratib jingala sochin.
nega men keltirgan shuh nashidaga peshvoz chiqmaydi u yozib qulochin qani o'sha kuychi xayolchan yigit nechun ko'zingda yosh turib qolding lol nechun qora libos sochlaringda oq nechun bu ko'klamda sen parishon hol qanday javob aytay loldir tillarim baridan tutdim u ketdim qoshinga u ham g'aming bilan kezdi aftoda boqib turolmayin qabring toshiga alamdan tutoqib daraxtga ko'chdi kurtakni uyg'otib so'yladi g'annoyk sening yoding bilan yilib beqaror gullar g'unchasini etdi chok-chok gulu rayhonlarning taraldi atri samoni qopladi mayin bir qo'shiq bu qo'shiq naqadar oshno yaqin naqadar hayotbaxsh otashga to'liq bahorga burkangan sen sevgan elda ovozing yangradi jo'shqin zabardas o'lmagan ekansan jonim sen hayot men ham hali sensiz olmadim nafas hijroning qalbimda sozing qo'limda hayotni kuylayman chekinar alam tunlar tushimdasan kunduz yodimda men hayot ekanman hayotsan sen ham